Assalomu alaykum, Ko'rpacha.uz obunachilari. Bugungi обзор imizda однотонный, hamyonbop, xalqbop bo'lgan ko'rpalarni обзор qilib beramiz. Bizning do'konimizda faqat premium ko'rpalar emas, xalqbop, hamyonbop ko'rpalar ham mavjud. Operator, yaqinroq olib kelamiz. Ushbu ko'rpamizda juda ham sifatli ishlangan bo'lib, однотонный har xil расцветка lari bor. Undan tashqari норка ko'rpalarimiz ham kelgan, sifati juda ham a'lo darajada. Bu ko'rpani sifatini sizlar bilan birga tomosha qilamiz. Ko'rpani sifati nima deyapman, yumshoqligini qaranglar, уже ochgandan bilinadi ko'rpani qanaqaligi. Ushbu ko'rpamiz 2 kishilik размер da, 2 220 santimetr bo'ladi. Ko'rishinglar mumkin, qaviqlari ham mana juda ham mayda bo'ladi. Bu ko'rpani originali mana Soft Life firmaniki, originalda shunaqa etiketkalari bo'ladi, подделка si bilan adashtirib qo'ymanglar. Xuddi shu ko'rpani bir kishiligini ham размер ini ko'rsatib beramiz ochib. Bir kishiligi ham juda ham qalin, sifatli ishlangan ko'rpa, bemalol ko'rsanglar bo'ladi. Bir kishiligimizni 1,5 ga 210 размер da bo'ladi. Bu ham mana qalinliklarini ham ko'rishinglar mumkin. Juda ham sifatli, choklari ham аккуратно ishlangan. Bir kishiligi 250 ming so'mdan, ikki kishiligi 300 ming so'mdan.